judayam nurli bir ijodkor bor. Har so'zlaridan mehr taraladigan va ijod tomonlama yuraklarni to'ldiradigan, muhabbatga to'ldiradigan ajoyib inson tashrif buyurganlar judayam sog'inganmiz. Ayniqsa Ranolar uchun alohida qo'shiq ijro etganlar bunisi ham bizga judayam yoqadi. Demak, azizlar kutib olamiz. Sizlar uchun Baxtiyor Rahmonov. Studiyamiz mehmoni Baxtiyorjon Rahmonov. Assalomu alaykum. Baxtiyor aka, xush kelibsiz. Rahmat, xush bo'linglar. Boringizga shukr. Baxtiyor, siz yaqinda sevimli kun ko'rsatuvimizni doim siz chiqqaningizdan keyin muxlislarimiz kommentariyada juda ham iliq fikrlarni ko'p bildirishadi. Va juda ham ko'pchilik konsert dasturlarini qachon qo'yarkanlar, konsertlarini tomosha qilsak, konsertlarini tushsak. Ayniqsa oxirgi paytda kelganlarida bir ajoyib bir qo'shiq ijro qilib berdilar bizga. Uni mag'zini keyin tushuntirib berdilar. Biz shunaqa bir falsafaga yondashgan ijod ekan. Va nihoyat o'sha konsert ham bo'lib o'tdi mana yaqinda 14-fevral arafasida. 14-fevral kuni. Fevral kuni aynan konsertingiz bo'lib o'tdi. Konsert dasturi 3 soat davom etdi. Deyarli 3 soat davom etdi. Deyarli 3 soat. Ming marta gapirganda bir marta o'shani ijro qilib bo'lardi agar ijro qilmasdan yaxshi bo'lardi. Ko'rib juda ham xursand bo'ldik sizni. Qahva juda ham go'zal tayyorlar ekan. Juda zo'r. To'lamay. Ranoxon qahva bo'yicha bizda. Buni endi ichib ko'ring siz. Tayyorlash xo'p go'zal, lekin ichib ko'rish kerak. Ravon. Siz uchun atilab eng qimmat, eng zo'r qahvalarni olib kelib, ichiga mehr qo'shib. Xush kelibsiz. Ko'rib xursand bo'ldim. Men bejizga aytmadim nurli inson deb, chunki ko'p marotaba intervyu olganimizda hamisha siz so'zlaringizdan mehr, ko'zlaringizdan nur taraladi. Rahmat sizga tashrif buyurganingiz uchun. Demak, nimanidir ko'rmoqchi edinglar hozir? Baxtiyor aynan zaxiradagi Muhammad Bobur g'azallaridan kuybastalagan ekanlar. O'zlari gapirsinlar, keling, o'zlaridan eshitaylik. Zaxirada Muhammad Bobur tug'ilgan kunida konsert belgilar ekanmiz. Zaxirada Muhammad qalamiga mansub g'azalsiz bu tadbirni o'tkazish adolatli bo'lar edi. Xato bo'lar edi. Xato bo'lar edi, shu uchun. Eshitarkanmizdek hozir, bilasizmi, qahvani ichib, eshitish xuddi o'sha yerda o'zimizdan tasavvur qilamiz, biz bora olmadik-da. Afsus. Biz bora olmadik. Yakshanba edi, kech bo'ldik. Lekin hozir mana bizda imkoniyat bor. Konsertga bora olmasak, konsert o'zi keldi. Hali ham kech emas, 7-mart kuni takroriy yana konsert yana o'sha joyda o'sha vaqtda bo'ladi. Ana unisiga nasib etsa albatta boramiz. Nihoyat albatta boramiz. Keling, hozir bo'lmasa ozgina ijro qilib bersangizda, bizda so'zlardan adashadigan bo'lsa, telefondagi shpargalkadan foydalanish mumkin. Huquqi bor. Bemalol huquqi bor sizda albatta, bemalol. Jonim o'tsaldi ul ruxsoray zebo yana. Ko'nglim ul zulf bo'ldi moyay savdo yana. Ko'rsatib ruxsor zulfin ul pari paykar manga. Jonu ko'nglimni qilib dur vola bu shaydo yana. Yor qo'yindagi tom sen sen manga pushti pano. Soya lutfingni sol chun sanga keldim to yana. Shodliqni yu farog'atni qo'yib oshiq bo'lib. Mehnat o'g'amni qilib men o'zima paydo yana. Eng qiziq joyi. Yorga qul men degach Boburni rasvo ayladi. Tangri mendek bandasini qilmasin rasvo yana. Yorg'a qul men degach Boburni rasvo ayladi. Tangri mendek bandasini qilmasin rasvo yana. O'zi har safar yaxshi ijod bilan doim bizni lol qoldiradi Baxtiyor. To'g'ri, o'sha paytda ham kelganlarida Alloh haqida ancha-muncha ma'lumot yetkazgandilar, bizni hayron qoldirgandilar o'zlarini falsafalari, dunyoqarashlari bilan. Endi mana konsert haqida gapirsak, konsert taqdim etdingiz. 3 soat davomida tinmasdan qo'shiqlar ijro etdingiz.
Nima oldingiz? Qanday taassurotlar bo'ldi? Qayta energiya bo'ladi-yu, o'shandan qancha oldingiz? Endi odamlar qo'shiq aytganingizda qo'shiq boshlangandan boyiga avatsiya boyiga odamlarning munosabati, undan keyin ikki kupletini aytmay turdim, odamlar boshlab ketishdi keyin masa qilib chaldik biz faqat sozandalar bilan birga. Endi bunda odam ko'tarilib ketadi-ku. Men 3 kun turkum mobaynda hozirgacha men o'sha eferiyada yashamoqdaman. Hozirgacha. Endi bundan yana bir narsani sezdimki, karantindan keyingi o'sha ilk konsert deb hisoblaydigan bo'lsak, odamlar bu narsaga ham jonli konsertga, ular bilan muloqotga juda ham tashna ekan. Lekin fonogrammada og'zi qimirlash uchun odamlar hammasi tushunib qoldi-ku, oldingi 15-20 yil oldin balki sezmasdi. Albatta. Lekin odamlar bilan muloqot qilib, yana ular na biz qo'shiq so'rashdi, qaytarmasdan aytib berdik. Oxiri bu yerdan teatr xodimlari yo, boshqa tashkilotchilar ular bo'ldi, bo'ldi, tugatildi, o'zi vaqt bo'ldi. Yetadi dedim. Mana yana 4 soat o'tsin, 4 soat aytish shunaqangi bir ko'tarinkilik bo'ldi. Quvvat berdi. Mana shunaqa. Baxtiyor, nechta yangi qo'shiq ijro etdingiz? Konsert 15-20 tacha yangi. Qachon ulgurdingiz shuncha qo'shiq yana yozishga? Karantin. Karantinda. Karantinda. Karantinda ham yaxshi tomonlar bo'ldi, albatta. Bermoqchi edim. Nima uchun Zahiriddin Muhammadni Bobur deb atashgan? Bilasizmi? Nima uchun? Nima uchun? Sizlarga savol. Bobur bu arslon degani emasmi? Shunaqami? Yo'lbarsmi? Arslon. Yo'lbars, to'g'rimi? Ana bildim. Yo'lbars sizdan degan yaqin. Yo'lbars degani shunchun ha? Ona yo'lbars bolalariga, ona yo'lbars bolalariga. Bolaligida o'sha Umar shoh Mirzo Boburni otasi shoh otasi o'g'lini olga olib chiqadi-yu, o' bilan bo'lib endi xayoldan ketib Bobur yo'qolib qoladi, Shakalizorda g'orga kirib uxlab qoladi-yu Bobur, yo'lbarsi uyg'onsa yo'lbars bolalari hamda onasi ularga o'lim tek olib kelgan bo'ladi, bolalari yibda yana olga chiqib ketadi ona yo'lbars. Keyin Zahiriddin Muhammad yo'lbars bolalari bilan u bola oshib birgalikda o'ynashni boshlasa, keyin kech tushib shoh o'g'lini qidirib qori topishadi-yu Bobur olib ketishadi. Va shu voqea, ya'ni Zahiriddin Muhammadning yo'lbars bolalari bilan birgalikda umbaloq oshib o'ynashi butun shaharga tarqaladi-yu o'sha Bobur, ya'ni yo'lbars degan taxallus bo'ladi demak. Aynan shu allaga o'xshagan chuqur falsafaga, chuqur ma'noga ega qo'shig'ingizdan bor deyapsiz. Mana shuni bittasini ijro eting, eshitdingmi? Endi biz uchta erkak bo'lib turib, endi ayol kishiga bitta ayol kishini agar talablarini, istaklarini bajo keltirmasa qanday bo'ladi? Endi qanday jentlmen? Qanday jentlmen? Uyalmaysizlarmi hozir yo'q desanglar? Uyalib ketyapmiz hozir. O'sha xijolat bo'lmasin. O'zim olib kelib yuboraman gitarani. Eshitamiz. Men hozir shuni olib gitarani Baxtiyor akaga beraman. To'g'ri qilasiz, men bunga. Xayolan berdingiz, qo'llariga topshirdingiz, xayolan. O'qigan sizlar dunyoni ishlaydi. Ha, o'tkir xosh. Onalariga bu ham onangizga bag'ishlangan o'zingiz. Buni ham kesiladi. O'zgaribsiz deysan, bo'lishi mumkin. Axir boshdan oyoq o'zgardi dunyo. Odam havo tuproq avvalgidek emas. Menda o'zgarishlar bo'lmaydimi yo? Oqibatni ko'mdik, oxir oqibat. Huquqlar haqida kimdir chertar soz. Xo'v issiq yurtlarda polaponlar och. Mening esa sochim to'kilgan biroz. Go'daklar, go'daklar, ma'sum go'daklar. Baliqqa aylanib ketdi qanchasi. Yertalash, zartalash, sarson, sargardon. Erta manziliga yetdi qanchasi. O'zgaribsiz deysan, ha men o'zgardim. Didam qotdan chekechdim ro'yodan. Sahroyi kabirga qor yog'di axir. O'zgarmay bo'larmi shunday dunyoda. O'zgardim sezibsan, avvalgi men yo'q. Ishga ko'milganman ertadan to kech.
مستاق ارماخت من خود بینستم آنم نکرگن وقت تاب میمن کهت مستاق ارماخت من خود بینستم آنم نکرگن وقت تاب میمن کهت مایل خیران بول مخمس یخشه هیچ کم دین عیبه یوک اوزمدن گینم کب نرسه اوزگرده توغره ولیکن میکرم اوزگرمده سینگ برگینم اوزگردم سیزب سن اولگی من یوک ایش که کملگن من ارتدن تا کچ مستاق ارماخت من خود بینستم آنم نکرگن وقت تاب میمن کچ مستاق ارماخت من خود بینستم آنم نکرگن وقت تاب میمن کچ ishlarni boshlab qo'yganingizni bilasizmi ertalabdan? Xayrli ishlarni. Chunki bu qo'shiqdan ta'sirlanib, onasiga ko'proq shirin so'z aytishadi, onalariga. Onalarining hollaridan ko'proq xabar olishadi. Chunki yaxshi ham shunaqa qo'shiqlar bor, shunday insonlar bor, bizga xayrli amallarni eslatib turishadi. Sizga niyatim. Qayam ta'sirlanganmiz. Sizga niyatim, sizni ismingiz sizni doim mana shunaqa hamrohingiz bo'lsin. Rahmat. O'zingiz mana shunaqa baxtiyor aziz inson.